Xo'p, assalomu alaykum. Dilmurod Qurboyev kanalining obunachilari, akalar, biz bugun Xo'jobod mol bozoriga yetib keldik. Bu yerdan Xudo xolasa bu videolarimizga sigirlarimizni qo'yib o'tishga harakat qilamiz. Sag'in sigir, shu qisirlardan, bo'g'ozlardan, bolasi boridan, yo'g'idan Xudo xolasa qo'yib o'tishga harakat qilamiz. Akalar, kanalga shu obuna bo'lib qo'yib ko'ringlar. Bittadan lahti bosib Xudo xolasa bugun bomba videolarni chiqarishga harakat qilamiz. Biz videolarimizni boshladik. Akalar, hafta kuniga shanba, Xudo xolasa 12-aprel Xo'joboddan video syomkalarimizni olib boryapmiz akalar. Qo'ldan kelgancha ruxsat berganlargini qo'yib ketaveramiz. Xo'p, akalar, videolarimizni boshlab oldik. Xudo xolasa birinchisiga bolasi yo'g'idan chiroyli qilib sizlarga ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Aka, nechta tuqqan bu? Ikkita tuqqan. Akalar, ikkita tuqqan ekan. Molning holati. Akalar, Xudo xolasa chiroyli qilib ma'lumotlarni beramiz. Aka, bo'g'ozmi bu? Qisir ekan akalar. Qancha narx aytyapsiz? 20 million akamiz narx aytyapti ekan. Molning holati teparoqdan ko'rsatyapmiz akalar. Berdimi bozor? Yo'q, endi kirib keldi. Qayerda moli? Marhamat. Akalar, marhamatli mol ekan. Orqa tomonlardan ham ko'rsatib o'tamiz, Xudo xolasa. Aka, qiziqqanlarga nomer qo'yamizmi? Shartmasa aka, mayli, bozoringiz bersin aka. Hurmatli obunachilar, Xudo xolasa mana bu yerda ham bor qisir sigirlarimiz. Ularni ham ko'rsatib o'tamiz akalar. Teparoqdan ko'rsatamiz. Ko'pchilik shu molga yaqin video olyapsiz deb aytganlarga Xudo xolasa teparoqdan ham ko'rsatib o'tyapmiz. Akamizdan 3 bosh ekan. 20 ta. Aka, nechta tuqqan bo'lariz? Bu 3 ta tuqqan. Bunisi 3 ta tuqqan, Bu 3 ta tuqqan. Aha. 2 ta tuqqan. Akalar, bunisi 2 ta, bular 3 tadan tuqqan ekan mollarimiz. Bular qisir holatda hozir 3 oy ham. Qanchadan narx aytyapsiz? 18 million. 16 million. Aha. 16 million. Akalar, bunisiga 18 million, 16 million, bunisiga ham 16 million narx aytilyapti ekan. Mollarimiz qisir holatda. Aka, 5 tadan sutlari bor. Ha, qanchadan? 15 tadan. 15 litr hammasini? 15 Bunda tadan. 15 ta, bunda 10 ta, bunda 10 ta. Ha, akalar, 10 litr, 15 litr sut beradigan mollar ekan. Bolasi yo'g'idan, Xudo xolasa nomerlarni beramiz. Aka, nomerlar qo'yib qo'yamizmi? Nomerlar qo'yib qo'yamizmi qiziqqanlar? 95 kodi bilan 985 985 94 94 94. Ha, 94. Nomerlarga akalar. Akalar, qiziqqanlar telefon qilamiz. Xudo xolasa sizlar xarid qiladigan bo'lsanglar biz xursand bo'lamiz akalar. Mana yelinlarni ko'rsatib qo'yamiz. Xudo xolasa. Aka, sag'ishlari behijolatmi? Qayerda sigiri? Akalar, quvani sigiri ekan. Sag'ishlariga akamiz garantiya beryapti, Xudo xolasa. Olgan odam sinab olaveradi aka. Akalar, sinovlari bor, Xudo xolasa. Molni holati teparoqdan ko'rsatamiz. Nomerlarni aytib o'tdik. Aka, mayli, sodangiz bersin aka. Akalar, bolasi boridan Xudo xolasa mana chiqarishda davom etyapmiz. Navbatdagi sigirimiz bolasi xunajinidan ekan. Bu tomonlardan ham ko'rsatib o'tamiz. Oldi holati akalar. Suti boridan Xudo xolasa ma'lumotlarni beramiz. Aka, nechinchi bolasi? Yo'q, aka, Akalar, birinchi bolasi xunajinidan. Birinchi bolasi Xudo xolasa sigirimizning holati. Aka, necha oylik bu? 4 oylik akalar. Bolasi xunajin 4 oylik. Nima, qancha suti bor aka? 10 litr sutga berilaverar ekan akalar. Qayerda sigiri? Qayerda? Ha, akalar, mesniy sigirimiz. Sutlari boridan birinchi bolasi ekan. Sutini qancha dedingiz aka? Sutini 10 litr akalar, suti bor. Puli qancha?
Qodirjon. Aka puli qancha? Oling. Akalar 30 million ekan. 30 million narx aytilyapti. Xudo xolasa mana sutlari oqib turibdi, ko'rayotgan bo'lsa. Akalar, qiziqqanlarga. Nomer nomer qo'yamiz. Nomer qo'yamiz. 91 kodi bilan 482 5907 nomerlarga akalar. Kimga qiziq bo'lsa, xudo xolasa telefon qilsanglar, akamizdan xarid qilsanglar biz xursand bo'lamiz akalar. Molni oladi. Akalar, navbatdagi sigirimiz bolasi xunajinidan. Ikkinchi bolasi, xudo xolasa molni oladi. Tepadan ko'rsatamiz. Hop, ma'lumotlarni beramiz akalar. Xudo xolasa chiroyli qilib. Necha kunlik bo'ldi bu? Oyi ham to'lmabdi. 15 kunlik akalar. 15 kunlik xunajin bolasi. Bolasidan oshib qancha chiqyapti? Bolasidan tashqari 12 ta sutga javob beraman. Ha, bolasidan oshib 12 litr, 12 litr sut berar ekan akalar. Molda holati mana. Mol ancha eti yaxshi. Bo'ylari necha chiqadi aka? 1,5 bora? Yo'q, 1,5 atrofda akalar. Bo'ylari hozir ana emas, o'rtacha holatda shu 1,5 metr atrofdagi sigirimiz. Qancha narx aytyapsiz aka? 35 aytyapman. 35 million narx aytilyapti ekan akalar. Olti tomon 25 million beryaptimi? 25 million bozor beribdi akalar. Molda holati o'ta go'zal. Bolasi xunajin. Aka qayerda sigiri bu? Marhamat sizga. Marhamat sigiri. Aka qiziqqanlar nomer qo'yamiz. 99 99 kodi bilan 799 799 53 50. 53 50 nomerlarga akalar. Kimga qiziq bo'lsa, xudo xolasa telefon qilib murojaat qiladigan bo'lsanglar, biz xursand bo'lamiz akalar. Bu tomondan ham ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, akalar, navbatdagi sigirimiz bolasi kattarog'idan. Xudo xolasa buni ham ma'lumotlarni olib o'tishga harakat qilamiz. Xudo xolasa birodan ko'rsatamiz. Necha oylik bu aka? 4-5 oylik. 4-5 oylik novvoz. Nechinchi bolasi? 4-chi bolasi ekan akalar. 4-5 oylik novvoz. Xudo xolasa buni ham bu yoqdan ko'rsatib, iloji boricha uzoqroqdan ko'rsatyapmiz. 4-chi bolasi ekan. Suti bormi buni? 8 ta. 8 litr suti bor ekan akalar. Puli qancha bu? 27 million ekan. 27 million akalarimiz narx aytyapti ekan aka. 27 million kami bor. Xudo xolasa nomerlarni qiziqqanlarga beramiz. Bozor qildimi? 21 million akalar. Bozor narx beribdi. Aka qiziqqanlar nomer qo'yamizmi? Ha. 93 kodi bilan 318 69 88. Xo'p, akalar. Qiziqqanlarga xudo xolasa telefon qilsanglar, mabodo sotilmaydigan bo'lsa, akalarimizga bemalol telefon qilishlari mumkin. Qayerda sigiri? Qayerdagi местный? O'zimiz Xo'jobod. Ha, Xo'jobod akalar. Местный sigirlariga xudo xolasa kimga qiziq bo'lsa telefon qilishlari mumkin. Xo'p, akalar, navbatdagi sigirimiz xudo xolasa bolasi novvoz, kattarog'idan ekan, suti boridan xudo xolasa sizlarga ma'lumotlarni olib berishga harakat qilamiz. Necha oylik bu? Bu 3 oylik bu. 3 oylik novvoz bolasi. Nechinchi bolasi? 4-chi bolasi. 4-chi bolasi akalar. Xudo xolasa suti boridan, bolasi kattarog'idan. O'ta aka. Qayerda sigiri bu? Bu hozir Bog'isham oldi sigir. Akalar, Bog'isham oldi sigir ekan, qancha narx aytyapti? 28 aytyapti. 28 million akalar narx aytilyapti ekan. Bozor berdimi yo'qmi? Aka bozor berdimi? Ya. Qanchadan eng baland? 23,5 beryapti mana. 23. Ha, akamiz 23,5 soatasi bo'lyapti ekan akalar. Teparoqdan ko'rsatib o'tamiz. Qo'ldan kelgancha, hatto kamchiliklar bo'layotgan bo'lsa akalar uzr so'raymiz. Aka nomer qo'yamizmi? Ha. 91 kodi bilan 160 160 30 30 nomerlarga akalar mana bolasi kattarog'idan novvoz ekan qiziqqanlar telefon qilsalar bo'laveradi akalar. Xudo xolasa. Aka odam sinab olaveradi aka. Dilmurod Qurboyev. Dilmurod Qurboyev. O'zim ism qo'yaman. Xo'p, akalar, xudo xolasa navbatdagi sigirlarimizni olib o'tishga harakat qilamiz. Bolasi boridan, bolasi yosh, suti ko'prog'idan akalar. Bolasi xunajin ekan, akalar, bolasi xunajin. Ma'lumotlarni beramiz. Necha oylik aka bu? Bolasi kindiga tushga yo'q hali aka. Hali kindiga ham chiqmoqda.
Bu sağlat ancha katta ekanda. Necha kunlik shunda aka? 35 milyon aka. Yo'q, kuni bor. 15 kunlik bo'ldi. 15 kunlik akalar. Molda puli oldi olasiz 35 desa 35 million akalarimiz narx aytyapti ekan. Bu tomondan ham ko'rsatib o'tamiz akalar. Bo'lsa xato kamchiliklar bo'layotgan bo'lsa uzr so'raymiz. Suti qancha buni aka? 15 ta 10 taga beradi. Ha, bolasidan oshib 10 litrga da suti bor-a shunda? Qanchaga beradi hozir? Nima dadam bilan savdolashdi. Ha, savdo bo'lyapti. Qanchaga kirdi? Xabaringiz yo'q. 30 million akalar narx berilyapti ekan shu sigirimizga. Suti 10 litr. Qiziqqanlarga suti ko'plaridan xudoolasa chiqarib boryapmiz. Aka, qiziqqanlarga nomer qo'yamizmi? 91 kodi bilan 173 45 67 nomerlarga akalar qiziqqanlar telefon qilamiz xudoolasa. Molda holat yaxshi. Qayerda sigiri? Uzra. Marhamat sigiri ekan akalar. Yelinlarni ko'rsatib beramiz. Xudoolasa qo'ldan kelgancha. Aka, rahmat katta. Akalar, navbatdagi sigirimiz bolasi yosh, enasi ham yoshga o'xshayapti. Ma'lumotlarni olib berishga harakat qilamiz. Aka, nechinchi bolasi? Birinchi. Ha, birinchi bolasi ekan akalar. Sigirimiz hali yosh. Teparadan ko'rsatib o'tamiz akalar. Xudoolasa ma'lumotlarni qo'ldan kelgancha olib berishga harakat qilyapmiz. Aka, suti qancha buni bolasidan oshib? Aka, ustini hali bilmadik. Ha, hali suti noma'lum ekan akalar, sog'ib ko'rilmagan. Bolasi oshmayapti shunda. Yo'q, bolasi yemayapti-da. Bolasi qancha narx aytyapsiz? aka hozir 19 million pul qilishyapti. Ha, 19 million 100 bozor beryapti. 19 million 100 akalar bozor narx beryapti ekan shu sigirimizga. Birinchi bolasi ekan. Xo'p. Siz qancha aytyapsiz aka? 25 million akalarimiz narx aytyapti ekan. Bozor holati. Aka, qayerda sigiri bu? Nomerlar qo'yib qo'yamizmi? 99 kodi bilan 719 48 27 uzra. 48 27 nomerlarga akalar. Qiziqqanlar xudo xolasa xarid qilsanglar biz xursand bo'lib qolamiz. Xo'p, akalar, navbatdagi sigirimiz xudo xolasa bolasi novvosidan ma'lumotlarni beramiz. Nechinchi bolasi bu? Aka 3-chi bolasi. 3-chi bolasi ekan. 10 litrdan oshib chiqyapti. 8 litr. Hozirgi paytda yemada bu. Bolasidan tashqari 8-10 litrga da baqilishiga qarab akalar, xudo xolasa yaxshi yegan mol yaxshi beraveradi. Qayerda sigir ekan? Marhamat. Marhamat sigirlar akalar. Puli qanaqa bu? Pulini aka 26 deyapti. Ha, 26 million. Klientlarga obunachilarimizga 25. 25 million. Akalar, mana nomerlarni qo'yib qo'yamiz, xudo xolasa. Dilmurod Qurboyev kanalidan telefon qildim deydigan bo'lsanglar akalarimiz yo'lida qilib chiroyli qilib berishadi. Nomerlarni ayting. 93lik. 93 kodi bilan 734 734 94 92. 94-92 nomerlarga akalar molda holatini ko'ryapsizlar. Qo'ldan kelgancha ma'lumotlarni beryapmiz. Hatto kamchiliklar bo'layotgan bo'lsa akalar uzr so'raymiz. Endi bozordamiz akalar. Yelinlarini ko'rsatyapmiz. Xudo xolasa molda holatini telefon qilamiz. Qolamiz. Aka, mayli. Akalar, xudo xolasa bolasi novvosidan bir haftaligiga qo'yib boramiz. Molda holati ekranda ko'rsatamiz akalar. Bu tomonga ham o'tamiz. Xudo xolasa ma'lumotlarni olib chiroyli qilib yetkazib o'tishga harakat qilamiz. Aka, qayerda sigiri bu? Bu qora suv ekan. Qora suvdi sigiri. Nechinchi bolasi? Birinchi tur. Birinchi tug'ish ekan akalar. Molimiz hali yosh. Suti qancha buni? Bolasi emliklari 13 taga beradi. Bolasidan oshib akalar 13 litr suti bor ekan. Qasalarni ko'rsatib beramiz. Xo'p, akalar. Molni holatini ko'rdinglar. Aka, puli qanaqa buni? 45 kami bor. 45 million akalar, kami bor ekan. Xudo xolasa yo'lida qilib chiroyli qilib berishadi. Telefon qilsanglar. Aka, nomerlar qo'yib qo'yamiz. 93lik. 93 kod bilan 445 445 55 10. 55 10 nomerlarga akalar. Telefon qilinadigan bo'lsa, xudo xolasa akalarimiz yo'lida qilib berishadi. Arqadan qor bo'laveradi.
Hop ana akalar ko'rdinglar molda holati. Qiziqqanlarga nomerlar qo'yib qo'ydik. Chiroyli qilib telefon qilishinglar mumkin.